Bugungi darsimizda sizlar bilan Excelda diagrammalar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Ya'ni katta dars bo'ladi. Shuning uchun videoni zaps qilaman. Videoni daqiqasi ozgina cho'zilib ketishi mumkin hozir. Bitta Excel fayl ochib olamiz birinchi navbatda. Mana bu yerdan kerak fayllarni yopib qo'y. Xo'p, bitta Excel fayl ochamiz. Excel fayl ochdim. Buni nomini diagrammalar deb yozib qo'yaman. Diagrammalar. Xo'p, diagrammalar bilan ishlashimiz uchun bizda birinchi navbatda jadval qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir o'sha jadvalni birinchi navbatda tuzib olamiz. Keling, biz birinchi navbatda aytaylik, teleminoralar haqida qilamiz, ya'ni o'sha balandligi bo'yicha. Teleminoralar. Xo'p, kattalashtirib qo'yamiz buni. Keyin bu yerda uni balandligi. Balandligi bo'ladi. Ya'ni metrda. Metrda. Xo'p, endi qarang, oz yana bitta narsa buni bu tarafga o'tkazsak. Xo'p, bu davlat nomi bo'ladi. Xo'p, teleminoralar, demak, bizda Eiffel minorasi bor. Eiffel, Burj Khalifa bor. Keyin adashmasam, hozir Toshkent bor, Toshkent teleminorasi. Keyin yana qanaqa bor? Mana Italiyadagi Milan deb yozib qo'yaman, shunchaki shahar nomini yozib qo'yaman. Keyin Misrda Kuala Lumpur. Yana qaysi bor edi? Qo'shimcha. Shanxaydagi protasini yozib qo'yamiz, shunchaki Shanxay deb yozib qo'yaman, bo'ldi Shanxay shu teleminorasi. Keyin bular qaysi davlatda joylashganligini yozib chiqaman. Eiffel bizda Fransiyada joylashgan. Xo'p, Burj Khalifa Saudiya Arabistonida. Toshkent O'zbekistonda, Toshkent teleminorasi O'zbekistonda joylashgan. Milan Italiyada. Kuala Lumpur Malayziyada. Xo'p, va Shanxay Xitoyda. Xo'p, endi uning uzunligini o'zimizdan taxminiy hisobda yozib chiqamiz. Aytaylik, 470 metr. Burj Khalifa 585 metr, Toshkent 373 metr, Milan 296 metr, Kuala Lumpur 345 metr va Shanxay aytaylik 280 metr. Xo'p, endi qarang, biz diagramma qilishimiz uchun birinchi navbatda hozir men 3 ta usulni ko'rsatib o'taman. Demak, birinchi usul ya'ni birinchi usulda mana bu yerda hozir ketma-ket usullarni yozib qo'y, ikkinchi usul va uchinchi usul. Demak, birinchi usulda ketma-ket usullarni diagramma qilishni ko'ramiz. Ketma-ket kelgan usullardan tashkil topgan diagrammani ko'ramiz. Xo'p, bu qanaqa bo'ladi? Buni tushuntirib beraman. Keyin bu istalgan usuldagi ma'lumotlardan tashkil topgan diagramma. Va bu uchinchisida o'zimiz bazaga ma'lumotlarni kiritamiz. Ya'ni o'zimiz diagrammaga ma'lumotlarni kiritamiz. Xo'p, demak, hozir sizlar bilan kiritamiz. Birinchi usulni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi usulda ketma-ket kelgan ikkita usuldan tashkil topgan. Demak, bizlarda davlat nomi va balandligi bor. Mana shu ikkita usulni belgiladim men. Belgiladimda, endi vstavka bo'limidan biz rekomendovani diagrammaga bir marta bosadigan bo'lsak, Excel dasturi o'zi bizga bir turli xil ko'rinishdagi bir nechta variantlarni tavsiya etadi. Mana 4 xil. Xohlasangiz buni belgilab olishingiz mumkin. Bizlar endi yaxshiroq ko'rinish uchun mana buni tanlaymiz. O'zi avtomatik tanlab bergan. OK tugmasini bosaman. Mana bizda avtomatik diagrammani tashlab berdi. Buni mana bu burchagidan tortib kattalashtirishingiz mumkin yoki kichiklashtirishingiz mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda. Ko'rib turibsiz, bu yerda eng kattasi Saudiya Arabistoni ekan, deyarli 600 metrga yaqin. Jadvaldan ko'radigan bo'lsak, demak, Saudiya Arabistondagi 585 metr ekan. Eng kichigi bu yerda adashmasam Milanda, Italiyada ekan. Ketma-ket edi, shunaqa ochib olasiz. Endi
Mənə bu yuxarısıda uzunun stillər var mənə. Türlü xil konuşdak stillərini belirsiniz mümkün. Mənə bunda soyaları var arqalarda. Mənə ketmə-ketdəkdə onu almaşdırırsınız mümkün. Uzunuzgi masla. Yox ki, onun rəngini almaşdırırsınız mümkün bir yerdə mənə. Rəngini yaşıl qılışınız mümkün, sarı qılışınız mümkün. Və xoqazı. Xoqlayan rəngizgi otkazışınız mümkün. Mənə bir də xoşum ki, rəngləri var mənə. Bunu qoysayacağım bələdi mənə. Çıralı konuşdu. Xoq. Demək bu birinci usul idi, yəni diagramları açdı. İndi ikinci usulü istəlgən usulləri. İndi bizə aytdıq, birinci usulun bilən mənə bu C-dəki usul kərək. Nə qılamız? Biz birinci növbədə A usulunu belgiləyimiz. Keyin kelterində basıb durğan halatda mənə bu usulunu belgiləyimiz. Ona ketmə-ketdikdə ikinci usulunu belgilədik. Və yana stavkaya girib, yana recommended diagramını o'rnatib olsaydigan bo'lsak bizada avtomatik o'zi yana tavsiya etadi. Yana biz shu yerdan buni tanlab bosishimiz mumkin. Mana bu yerda faqat endi o'sha minoralarning nomi va balandligi bo'yicha bizada chiqarib beradi avtomatik ko'rinishda. Ko'rib turibsiz, o'xshadi. Demak, balandligi metrda, bu yerda faqat davlat nomlari. Buni ham stilni o'zingizga mos holatda o'zgartirib chiroyli ko'rinishda qo'yishingiz mumkin. Mamlaq ko'rinishda, mana chiroyli ko'rinishda. Bunda faqat ko'rib turayotgan bo'lsangiz, har bitta ustunning ustida balandligi yozilgan bo'ladi. Bunda bunaqa emas. Bu o'sha stilga bog'liq. Stilga qarab o'zgartiraverasiz avtomatik ko'rinishda. Xo'p, demak, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, 3-chi usulni ko'ramiz. 3-chi usulda biz o'zimiz diagrammaga ma'lumotlarni kiritamiz. Ya'ni ma'lumotlarni kiritish qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Mana biz aytaylik, keling, buning uchun bitta yangi jadval qilib olamiz. Yana bitta yangi list ochamanda. Bu yerda aytaylik, ya'ni viloyatlarda aytaylik, nimalar sonini olamiz? Ya'ni binolar sonini, masalan, uchun viloyat nomi bu yerda bo'ladi, viloyat nomi. Viloyat nomi. Xo'p, mamlakatlashtirib qo'yamiz. Aytaylik, bir nechta viloyat yozamiz. Buxoro, Navoiy, Jizzax. Xo'p, xato yozdim. Jizzax bo'ladi. Andijon, Namangan, Navoiy yozildi. Xo'p, Sirdaryo, Toshkent bo'ladi mana. Xo'p, endi bu yerda binolar soni bo'ladi. Binolar soni. Binolar sonida biz aytaylik, bunga o'zimiz kirib chiqadi. Aytaylik, Buxoroda binolar soni 95 ta, bunda 110 ta, 105 ta, 84 ta, 125 ta, 90 ta mayli va Toshkentda 210 ta misol uchun. Buna qarang, biz avtomatik ko'rinishda endi diagramma qilmoqchi bo'lsak, stavkaga o'tasiz. Mana bu yerda turli xil ko'rinishda diagramma turlari mavjud. Siz bu yerdan xohlagan bittasini tanlashingiz mumkin. Aytaylik, bu yerdan mana kruговойni tanlaymanda, ustiga bir marta bosaman. Mana bizada bo'sh oyna chiqdi hozir. Biz endi bunga ma'lumotlarni o'zimiz qo'l bilan kiritamiz. Uning uchun qanaqa qilamiz? Ikkita usul bor. Birinchisi vibrat daniyiga bosasiz, mana bu yerdan. Ikkinchisi, mana bu yerda o'zi mishkan o'ng tarafini bosib, vibrat daniyiga bosasiz. Ikkalasi ham bitta buyruq. Bosasiz, mana chiqadi bizada. Endi qarang, mana buni bosib qo'yasiz, yo bosmasangiz ham shart emas. Mana bu yerda endi belgilaymiz. Viloyat nomini avtomatik mana belgilaymiz. Belgiladik, avtomatik oldi. Keyin mana bizni orqasida mana avtomatik chiqadi bu yerda. Ya'ni o'zi maxsus ranglar bilan belgilab chiqadi. Okay deb bosadigan bo'lsak, bizada avtomatik ko'rinishda mana nimani tashlab berdi. Ya'ni diagrammani kiritib berdi. Bu 3-chi usul edi. Ya'ni biz avtomatik ko'rinishda qo'lda kiritib chiqdik ularni. Bu yerda mana uni ham chiroyli stilda o'tkazishingiz mumkin. Mana foizlari bor, alohida mana bu yerda ko'k, masalan, Buxoro, sarg'ishroq rang Navoiy va hokazo ketma-ketlikda ko'rsatilgan. Mana foizda eng yuqorisi Toshkent ekan. Chunki Toshkentda bu yerda ko'rib turibsiz 210 ta, ya'ni binosi bor, ya'ni eng ko'p. Ustiga olib borsangiz chiqadi. Aytaylik, mana shu yerda Toshkent nomini belgiladimda, 4 ni bo'lagiga o'xshab, mana ozgina yuqoriga tortib qo'ysangiz bo'ladi mana. Agar juda ham ko'p tortadigan bo'lsangiz, mana hozir qaytadan belgilayman. Buni o'chirib, qaytadan belgilab, buni ozgina tortadigan bo'lsam, yana nima qilib kattalashib ketaveradi. Lekin bunaqa ko'rinishda turmaydi diagrammalar. Bo'lsa, ozgina mana shunaqa ochiq holatda turishi mumkin har bittasi. Ochiq holatda turishi mumkin, lekin bunaqa tashxis qilinmaydi. Xo'p, demak, bu tushunarli, ha? Endi bizada aytaylik, mana bizada mana shu diagrammamiz bor. Biz bu diagrammadan nusxasini olib foydalanishimiz mumkin. Nusxa qanaqa olinadi? Ya'ni Ctrl C ni bosasiz. Ctrl C ni bossangiz nusxasini oladi. Pastroqqa tushamizda mana bu yerga qo'yib Ctrl V ni bosadigan bo'lsak, o'sha diagrammani tashlab beradi. Buni sizlar ham xuddi shunaqa ko'rinishda olasiz. Ya'ni diagrammani belgilaysiz, Ctrl C olib nusxasini bosib,
aytaylik bu yerdan keltirilganini bo'lsangiz, avtomatik ko'rinishda nusxasini tashlab beradi. Endi mana bunaqa narsa bor. Bizada hozir ham jadval turibdi bu yerda, ham diagramma turibdi. Diagramma turibdi, bu bizaga noqulaylik tug'diradi. Ya'ni bizada ham siz jadvalingiz kattaroq bo'ladigan bo'lsa, bu diagrammaga tushunmay qolish ehtimoli yuqori bo'lib qoladi. Buni o'zgartirish uchun nima qilamiz? Xo'p, buni o'zgartirishimiz uchun biz aytaylik, mana shu diagrammani belgiladik avtomatik ko'rinishda. Biz endi shuni mishkan o'ng tarafini bosamizda, bu yerda peremestit diagramma degan narsa bor. Shuni siga bir marta bosadigan bo'lsak, bizada quyidagicha oyna chiqadi. Demak, bu oynada siz buni tanlaysiz. Mana buni yoqasiz. Bu degani o'zi alohida diagrammani o'zini bitta oynada ochib beradi. Bunga bosib nima qilsangiz, bu alohida yana tablitsa va yana nimada bo'ladi. Mana bu yerda o'zi rasmini ko'rsatib qo'ygan. Ham jadval bor deyapti, ham diagramma. Buni bossangiz esa faqat diagrammani o'zi. Mana bunga belgiladim. Okay deb bosaman. Bizada mana faqatgina diagrammani o'zi turibdi. Buni xohlagan nimasini o'zgartirishingiz mumkin. Mana bu yerdagi tekstni misol uchun o'zingiz xohlagan nimada yozib qo'yishingiz mumkin. Masalan, metrda o'chirishingiz mumkin. Yoki mana shu balandligi degan so'zni istalgan joyingizga olib borib qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerda ustiga olib borsangiz belgicha chiqadi mana. Istalgan joyingizga olib borib qo'yishingiz mumkin. Sentrda turgani ham ma'qul, farq yo'q. Pastida mana balandligi bo'yicha turibdi. Xo'p, ana endi qarang. Bizada bu yerda Express maket degan narsa bor. Ustiga bir marta bosasiz. Bu yerda mana buni shakllarni turli xil ko'rinishda qilishingiz mumkin. Mana o'zgardi, ko'ryapsizmi? Bitta bosamiz, mana bu sal boshqacha ko'rinishga keldi. Xo'p, buni yana o'zgartirishimiz mumkin. Mana o'zgaryapti. Mana o'zgaryapti. O'zgaryapti. Yana buni bossangiz, bu mana bu yerda misol uchun tekstini nomini yozib qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerda tekstini nomini o'chiramizda. Bu minoraning uzunligi, ya'ni minoraning uzunligi deb yozib qo'yishingiz mumkin. Mana chiroyli ko'rinishda. I chiroyli ko'rinishda diagramma hosil bo'ladi. Xo'p, yana tanlayman. Tanlagandan so'ng bizda xo'p, buni o'chiramiz. Xo'p, Express maketga o'tib, mana qolganlarni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Bu birlashtirib yuborar ekan. Buni bu yerda ko'p, juda ham shablon ko'p, o'zingizga ma'qulini tanlab ishlatishingiz mumkin. Mana bu ingichka ekan, buni ko'rib turgan bo'lsangiz. Agar ko'p bo'lsa, orqasida soyasi ham bor ekan. Xo'p, yanada chiroyliroq qilishimiz uchun biz buni hozir yopib qo'yamiz. Yanada chiroyliroq qilishimiz uchun biz mana bu yuqorida dabavit element diagramma degan narsasi bor, ya'ni shu diagrammani qo'shimcha funksiyalari. Ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, mana shuncha narsalar bor. Asiga shuni bossangiz, demak, gorizontal ko'rinishda mana qo'shib beradi, pastga qo'shib, mana pastga mana bu yozuv qo'shib beradi qisqasi. Mana buni hozir yanada ozgina kichiklashtiray, sizlarga ko'rinish uchun. Xo'p. Mana buni pastdagi narsasini o'chirdi, yozuvlarni o'chirib beradi, ko'rdingizmi? Mana pastdagi yozuvlarni. Mana bunda bor, bunda o'chirib tashlaydi. Ustiga bossam, hozir o'chirib tashlaydi. Bossam, o'chirib tashlaydi. Lekin bu bizga shart emas. Bizga yoqilgan holatda kerak bu narsa. Yo'qligan holatda kerak. Endi mana qo'shimcha yana nimalar bor? Bu yerda mana pastda yozuv chiqardi, ko'rdingizmi? Mana hozir yo'q, ustiga olib borgan vaqtimda yozuv bor. Yana bu yerda uni yozuvni nomini misol uchun siz teleminoralar nomi deb yozib qo'yishingiz mumkin. Teleminoralar nomi deb yozib qo'yishingiz mumkin mana. Bo'ldi. Xo'p, yana endi bu yerdan qo'shimcha stillarni o'zgartirib chiqamiz. Mana hozir mana net degan yozuv, mana yuqorida ko'rib turayotgan bo'lsangiz, o'zi yuqorida x turibdi. Mana yuqoridagi x degani mana bu yuqoridagi so'zni olib tashlaydi degani. Bu yerda teng sentrga qo'yib beradi degani. Mana bu yerda podpis danlik bor. Ya'ni ularni qo'shimcha imkoniyatlarini yana nima qilib beradi. Ya'ni chiroyli qilmoqchi bo'lsangiz, setka degan narsasi bor. Setkada siz gorizontal va vertikal ko'rinishdagi mana orqasidagi setkalarni ko'rasizmi? Mana hozir yo'q. Mana buni qo'ysangiz mana setka paydo bo'ladi. Ustiga bitta bosasiz, avtomatik o'zi ketma-ketlikda nima bo'ladi? Tablitsa qilishingiz mumkin. Pastda ko'rinishda tablitsa bor mana, tablitsa. Keyin yana bu yerda qo'shimcha nimalar bor. Mana qo'shsangiz, o'ng tarafda mana danelarni qo'shishingiz mumkin. Turli xil ko'rinishda mana. Chiroyli bo'ladi tablitsamiz. O'zingizda endi nimangizga qarab, nima deydi? Fantaziyangizga qarab qilib chiqaverasiz. Avtomatik kamayish nimasi ketma-ketlikda ko'rsatilgan. Xo'p. Mana bunga yana qo'shishimiz mumkin. Bir nechta nimadan foydalanishingiz mumkin. Chiroyli ko'rinishdagi bizada diagrammamiz hosil bo'ldi. Tablitsada mana buni yoqib qo'yamiz. Yana qo'shimcha bir ikkita narsadan qo'shishimiz mumkin.
demek faizle koyuşumuz mümkün. Ana. Standart tamamlarını yok koyuşumuz mümkün. Şimdi az yine katalaştırıp koyduğum bu şey. Ama bize de çıralı bir halette tuttu. Korktuksuz. Demek bugün mazumuz birinci kısmı yani diagramaların birinci kısmı mazusu okuduğu manşilerden ibaret. Sizler o zaman şunu uzun okulup görürsünüz. Şunu uzun katta mazum, onu okulup görürsünüz. Uygursalara zelvette. Şu dersi uzun da. Bu mesela okuyalım bir daha görüşeceğiz. Buna alı yani devam var, devam otamız. Eğer hazır da uzun da, misal için şunu uzun dersi organı basalarız, uygursalarız. Yani koçum için dersi uçuşumuz mümkün. Lakin her bir grupta şunlar da uzun ben dersi uzun vakti de yakınlanıp kaldım. Hazır, bu mesela zaps